Kriminalistikalar Akademiyasida ekspert kriminalistika sohasini zamonaviy tahdidlarga moslashtirish va ilg'or yutuqlar asosida rivojlantirishning istiqbollariga bag'ishlangan xalqaro ilmiy amaliy konferensiya bo'lib o'tmoqda. Hozirgi lavhamiz shu haqda. Hayot sur'atlarining beqiyos darajada tezlashuvi, ya'ni globallashuv davrida barcha sohalardagi kabi ekspert kriminalistika sohasini rivojlantirish, uning muammolarini bartaraf etish, sohaga oid jinoiy ishlarni tezkor ochishda zamonaviy innovatsion texnologiyalar va jahon kriminalistika sohasi tajribalaridan foydalanishni taqozo etmoqda. Xususan O'zbekiston prezidentining ichki ishlar organlarining ekspert kriminalistika faoliyatini zamonaviy ilm-fan yutuqlarini keng joriy etgan holda yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori ham shu maqsadda qabul qilingan. Mazkur qaror sodir etilgan huquqbuzarliklarni zamonaviy axborot kommunikatsiya texnologiyalarini qo'llagan holda o'z vaqtida aniqlash va qisqa muddatlarda fosh etish, ashyoviy dalillarning kriminalistik tadqiqotlarini yanada takomillashtirish, shu bilan birgalikda ichki ishlar organlari ekspert kriminalistika bo'linmalarining bu boradagi imkoniyatlarini oshirishni ko'zda tutadi. Aslida bugun O'zbekistondagi ekspert kriminalistika sohasining jinoyatlarni tezkor ochishdagi ahamiyati qanday? Qanday yangi zamonaviy va ilg'or xorijiy tajribalardan foydalanilmoqda? Bu yuzasidan batafsil joriy yilning 26 may kuni Ichki ishlar vazirligi Akademiyasida ekspert kriminalistika faoliyati, muammolar, istiqbollar va innovatsiyalar mavzusida tashkil etilgan xalqaro ilmiy amaliy konferensiyada ma'lumot berildi. Asosan bu xizmatning asosiy vazifasi sud tergov ishlarida ashyoviy dalillarni bo'lishi, ya'ni ko'proq bo'lishi. Shaxsni ayblilik yoki aybsizlik masalasi uni o'z aybiga iqrorligi yoki iqror emasligidan bilan emas, ilmiy asoslangan ekspertiza xulosalari yoki ashyoviy dalillar bilan isbotlanishi lozim edi. Shu munosabat bilan o'tgan 1 yil davomida biz o'zimiz sohamizdagi muammolarni o'rgandik. Bu sohada ko'plab o'z yechimini kutayotgan muammolarimiz mavjud edi va ularning yechimi bo'yicha xalqaro tajribani o'rgandik. Va bugungi tadbirimizda aynan bizni shu 15 ta xorijiy davlatdan kelgan vakillar ishtirokida bu muammolarimizni eng asosiy ilmiy yechimlarini iqtisodiy, texnik, huquqiy va tashkiliy jihatdan maqsadga muvofiqligi muhokama qilinib, asoslangan qaror qabul qilinishiga imkon beradi. Xususan qanday muammolar bor edi? Bu sohada bizda muammolarimiz hodisa joyini ko'zdan kechirish uchun tor sohadagi mutaxassislarning yetishmasligi, hodisa joyidan jinoyatni issiq izdan ochishga muhim ahamiyatga ega bo'lgan ashyoviy dalillarni yuqori sifatda olish uchun maxsus zamonaviy texnikalar yetishmasligi, shuningdek sud ekspertiza jarayonida shaxsni ayblilik masalasini yoki shaxsning jinoyatga aloqadorlik masalasini isbotlashda ilmiy yechimlarida ayrim bo'shliqlar mavjud edi. Ushbu bo'shliqlar konferensiya davomidagi hamkorlarimiz tomonidan ulanib berilgan fikrlari, takliflari hamda hamkorlik natijasida almashgan tajriba asosida bu muammolarni ijobiy hal etamiz deb o'ylayman. Shaxsning ijtimoiy xavfli qilmish uchun aybliligini amaliy texnik jihatdan ishonchli dalillar bilan isbotlash jarayonini yanada takomillashtirish yo'nalishida ilg'or xorijiy tajribani o'rganish maqsadida tashkil etilgan mazkur konferensiyada Xitoy, Turkiya, Italiya, Saudiya Arabistoni, Koreya, Birlashgan Arab Amirliklari, Belarus, Rossiya Federatsiyasi, Hindiston va shu kabi jami 13 ta mamlakatning ekspert kriminalistika sohasida faoliyat olib boruvchi xodimlari Birlashgan Millatlar Tashkilotining narkotik va jinoyatlarga qarshi kurashish boshqarmasining Markaziy Toshkent shahridagi vakolatxonasi loyiha milliy koordinatorlari ishtirok etdilar. Agar misol keltiradigan bo'lsak, mana bugun Birlashgan Arab Amirliklarini ekspert kriminalistika xizmati vakillarini kelgan va ular tomonidan bildirilgan almashtirilgan tajribaga ko'ra, ashyoviy dalillar tadqiqoti qanchadir vaqtda emas, balki avtomatlashtirilgan kriminalistik axborot qidiruv tizimlari orqali axborot olinadi. Albatta, bu amaliyotni ham o'ziga yarasha yaxshi tomonlari ko'p. Ya'ni bunda shaxsni gumonlanib ushlangan taqdirda uni taqdiri bo'yicha ekspertiza xulosasi 5-10 kunda kutilmaydi. Bu shaxsni ishlar organlariga olib kelinganda uni jinoyatga aloqadorligi 1-2 soatda hal qilinadi va uni asossiz ushlab turilgan bo'lsa, asossiz ko'plab vaqt ushlab turishni oldini oladi. Yoki bo'lmasam, Ozarbayjon Respublikasini tajribasini oladigan bo'lsak, bu yerda demak biologik tadqiqotlar bo'yicha ularning tajribalari katta, ya'ni bu yerda DNK tadqiqoti, hodisa joyidan olingan bir dona ashyoviy dalil bo'yicha bu shaxsning yoshi, jinsi, taxminiy gavdasi yoki qanaqangi undagi genetik kasalliklari mavjudligi haqida ma'lumot olinishi bu qidirilayotgan jinoyatchini gumondorlar sonini qisqartirishga va aynan bu tezkor qidiruv yoki tergov xodimlarini ish samaradorligiga ijobiy ta'sir qilib, ularning ortiqcha vaqtini sarflashini oldini oladi.
Tadbirga shuningdek respublikamizdagi turdosh oliy o'quv yurtlari rahbarlari va professor o'qituvchilari, doktorantlar, magistrlar, aspirantlar, mustaqil izlanuvchilar jalb etildi. Unda butun dunyoda jinoyatchilikka qarshi kurashish bo'yicha o'tkazilayotgan tezkor qidiruv tadbirlari, tergov va sud harakatlarida dalillarni to'plashda zamonaviy fan va texnikaning ilg'ori yutuqlari, xususan kriminalistika ilmiy usul va vositalari qo'llash amaliyotiga doir masalalar muhokama qilindi. Xorijdan kelgan mutaxassislar tomonidan sohaga oid ma'ruzalar tinglandi. Ekspert kriminalistika faoliyati yuzasidan videorolik namoyish etildi. Soha bo'yicha o'quv moddiy texnika bazasi namoyish etildi. İçki İşler Vazirliği Akademiyası Kriminalistik Ekspertizalar Kafedrası'na karşılı laboratoriyada bize. Bu laboratoriyada otar kurallar ekspertizası otkızıladı, soğuk kurallar ekspertizası otkızıladı, rasyologi ekspertizalar otkızıladı. Dastlabki narkotik vositalarını tatqiqot qilish ekspertizasını otkızıladı. Ana orqayla da daktiloskopik ekspertizalarni o'tkazish laboratoriyasi. Bizani kursantlar kriminalistik ekspertizalar kafedrasida ta'lim oladigan kursantlar o'zlarini bo'sh bo'lgan paytlarda kelib o'sha ballistik tadqiqotlarni o'tkazish, sovuq qurol tadqiqotini o'tkazish, trasologik tadqiqotlarni o'tkazish, daktiloskopik tadqiqotlarni o'tkazishni o'rganishadi. Biza ustozlar o'shalarni to'g'ri yo'l ko'rsatib, xato va kamchiliklarni ko'rsatamiz. Ya'ni kursant nazariy bilimlarni sudga kelib amaliyot bilan bog'lashadi. Bu narsa kursantni bilimini mustahkamlashga zamin yaratadi. Har bir harakat o'zidan keyin iz qoldiradi. Ekspertni asosiy vazifasi o'sha izni topib, to'g'ri qadoqlab, to'g'ri rasmiylashtirib, ekspertizaga jo'natib, boshqalarga qaraganda vaqtida identifikatsiya qilsa, albatta kimligini biz topib beramiz. Inson tomonidan har bir qo'yilgan zarra ekspert qo'lida albatta gapiradi. Konferensiya yakunida tomonlar mazkur yo'nalishda doimiy hamkorlik qilishga kelishib oldilar. Tadbir joriy yilning 27-may kuni Samarqand viloyati Ichki ishlar boshqarmasida ham o'tkaziladi.